Assalomu alaykum. Bugungi videoblogimiz Shah Mobile'da bo'ladi. Shah Mobile xudo xohlasa bu yerda joylashgan yana центр ini Urganch taksilarning yonida. Bu yerga kelaverasizlar, xudo xohlasa bu yerda кэшбэк bo'lib turibdi. Bir dona telefon olasizlarmi? Bundan telefon olasizlarmi? Farqi yo'q. Любой narsa olsangizlar 2% кэшбэк bor. 2% кэшбэк ni har xaridingizda 2% кэшбэк bo'ladi. Xudo xohlasa kelaverasizlar, keyingi xaridingizda qo'shib beradilar кэшбэк. Кэшбэк novi, ya'ni size keyingi safar 2% chegirma aytib beriladi, ya'ni 2% pul qaytib beriladi. Xudo xohlasa kelaverasizlar, bu yerda telefon olsam, любой narsa olsangizlar ham 2% кэшбэк lar bor. Yana telefon o'ynalib turibdi. Bu yerda yana bu yerda bonuslar ham bor. Lototron nomeringizni tashlaysizlar, Lototronda xudo xohlasa telefon, mening telefon, именно 2 millionlik telefon yutib olishingiz mumkin. 5-6 dona narsalarimiz bor, yutuqlarimiz bor, 5-6 dona. Bemalol yutib olaverasizlar. Xudo xohlasa kelaverasizlar Shah Mobile. Sharti kanalimizga подписка bo'lasizlar, Shah Mobile подписка bo'lasizlar, pastdagi yozuv Shah Mobile shu. Sonrakidan подписка bossangiz bo'ldi. Shart shu. Biz Shah Mobile'damiz, xudo xohlasa o'yinlarimiz davom etib turibdi. Lototroni tashlayverasizlar, ichidan bir dona nodir olsangizlar ham ichida Lototroni tashlaysizlar, telefon, har xil sovg'alar bor. Xudo xohlasa успеть etgan aytganmiz mana o'qituvchi ekanlar, tashlayvering aytgan. Ina, men ham shu yerdan telefon olverdim, ishonchli ekan. Kelib o'ynayverasizlar. Rahmat, salomat bo'lasiz va ham telefon tutib olg'aysiz. Sizlar ham kech qolmanglar. Xudo xohlasa Lototronni asta sekin to'layapti. Kanallarga obuna bo'lib qo'yasizlar. Shah Mobile YouTube kanallarini, Navro'z YouTube kanallarini obuna bo'lib qo'yasizlar. Keyingi obunachimiz xudo xohlasa telefon oldilar, tashlayvering. Ha, yetti. Sizlar ham ulgurib qo'yinglar. Nasib etsa bir dona ichidan nodir olsangizlar, xudo xohlasa shuni Lototronni tashlaysizlar, nomerlaringizni yutib olaverasizlar, telefon nomerlaringizni tashlab. Sovg'alar bor, har xil sovg'alar. Eng narsa bilan sovg'amiz telefon, 2 millionlik telefon. Shah Mobile'da zo'r aksiya bo'lib turibdi. Ya'ni bir dona shuni laminat ekraningizga стекло qo'ydirasizlar, tamom. Bir dona стекло ni evazini xohlasangizlar стекло, xohlasangizlar наушник, xohlasangizlar telefon olasizlar, nov olsangizlar ham ichidan yutuq yutib olishingiz mumkin. Ya'ni telefon, soat, har xil assortimentlar bor. Xudo xohlasa ko'raverasizlar. Kelib turib kanallarimga obuna bo'lib, meni kanalimga obuna bo'lasizlar, стекло ni qo'ydirasizlar, tamom. Lototronga nomerlaringizni tashlayverasizlar. Lototronni kelaverasizlar. Bu Lototron qachon o'yin bo'ladi, o'yin qachon o'ynaladi desangizlar, kanallarimda 300 odam bo'lsa, tamom, shu kuni o'ynaladi. Xudo xohlasa bizdan uzoqlashmanglar. Kelib qolaylik, yangiliklarni kutib qolinglar. Men yana marta tavsiya etaman, Shah Mobile bu yerda joylashgan Urganch taksilarni orqa tarafida, ya'ni svetoforni to'g'risida. Lototronimizni xudo xohlasa tashlab turibdi, og'a. Yana tashlayvering. Молодец. Sog' bo'lsin, ham telefon tutib olg'aysiz. Joningiz sog' bo'lsin. Yurib qolinglar. Nedansiz, og'a? Gilambadan, молодец. Salomat bo'lg'aysiz. Sog' bo'lasiz.